Mundial yo'llanmasi tantana qilinadigan kun. Guruh bosqichidagi so'nggi uchrashuv. Raqib ham oddiy emas. Qatar milliy terma jamoasi. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, aziz futbol ixlosmandlari. Biz Qatar milliy terma jamoasiga qarshi uchrashuv oldidan eng kerakli va qiziqarli faktlarni sizning e'tiboringizga taqdim etamiz. 10-iyun kuni soat 18:45 da O'zbekiston milliy terma jamoasi va Qatar o'rtasidagi uchrashuv boshlanadi. Milliy jamoamiz bu bahsda oq libosda harakatlanadi. Qatarliklar esa qizil libosda. Bu haqda tomonlarning o'yin oldi rasmiy uchrashuvida ma'lum qilindi. Jamoalar o'rtasidagi o'zaro o'yinlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, 16 ta uchrashuvning 9tasida O'zbekiston milliy terma jamoasi g'alabaga erishgan. 4tasida esa raqiblarimizning qo'li baland kelgan. 3 ta o'yin esa durang bilan yakunlangan. Yodingizda bo'lsa, Toshkentda 2013-yili vakillarimiz Qatar milliy terma jamoasi ustidan yirik 5-1 hisobda g'alabaga erishgan bo'lsa-da, mundial yo'llanmasidan mosuvo bo'lgan. 12 yil o'tib vaziyat o'zgardi. Biz endi raqibga qarshi muddatidan oldin jahon chempionati yo'llanmasini olgan jamoa sifatida maydonga tushamiz. O'yin oldidan har ikkala jamoa vakillari ishtirokidagi matbuot anjumanlariga e'tibor qaratadigan bo'lsak, qiziq fikrlar yangradi. Qatar milliy terma jamoasi bosh murabbiyi Xulen Lopetegi quyidagi fikrlarni bildirib o'tdi. Avvalo O'zbekiston milliy terma jamoasini jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritgani bilan samimiy tabriklayman. Bu juda katta yutuq va jamoa bunga to'liq munosib edi. Biz guruhdagi eng kuchli jamoalardan biriga qarshi o'ynaymiz. Mundialga yo'l olishga kichik imkoniyatimiz saqlab qolingan. Shuning uchun ertangi o'yinda boshqa futbolchilarimizni sinab ko'rish imkoniyati ham bo'ladi. Milliy jamoamiz bosh murabbiyi Timur Kapadze ham o'yin oldidan o'z fikrlarini bildirdi. Xususan, prezidentimiz o'yinni bevosita stadiondan tomosha qilishi mumkinligi haqida ham aytib o'tdi. 2 kunimiz bor. Kecha bugun o'ylaymanki yaxshi bo'ladi va ertaga o'sha bosimsiz deganda ertaga ham bosimda. Ertaga ham barcha muxlislarimiz keladi. Nasib bo'lsa hurmatli prezidentimiz keladi. Albatta ular oldida ham chiroyli o'ynab g'alaba qozonishga harakat qilamiz. Eslatib o'tamiz, o'yindan so'ng taqdirlash marosimi hamda bayramona dastur ham bo'lib o'tishi rejalashtirilgan. Eng tezkor ma'lumotlarni va qaynoq yangiliklarni biz bilan birga kuzatib boring.